Merhabalar. Bugungi videoda oddiygina aylanamiz deymiz. Men yangi youtuberman. Car parking to'g'risida. Uncha bilmayman. Nima. Yangi o'yindagilar bilmayman. Nima qilishimni yana bilmayman. Короче, bugun oddiygina aylanamiz. Ketdik. И benzin quydim. Что-то minus chiqibdi. Bak bo'lyapti shekilli. Bu qilamiz. Zo'rga chiqishimiz mumkin. Ikkinchi. Biz mashina olib sotamiz. Qo'yib dedim. Kimga arzon mashinalar kerak bo'lsa, bizga aloqada chiqaverasizlar. И sotish kerak bo'lsa kimdir bizga chiqaverasizlar, bizda bu qilib olamiz. Olamiz, seriallar qilamiz yangi YouTube'da. 2-3 kunda bitta video chiqadimi, hali bilmayman. Hozir O'zbekistondamiz. Kanal bizniki bo'ladi. Driftchi mashina. Hozir ko'rasizlar, qanday drift yo'q. Короче, drift rejim. Ko'rasizlar. Mashinaga qilish bo'lsa, men ko'rsatishim mumkin. Mashina turib joyida mashina tutun chiqaradigan, drift qiladigan bo'lsa, настройка larini ko'rsatishim mumkin. Shuning uchun menga yozinglar. Mashina qanday drift qiladi, bunaqa deb. Bugungi videomiz o'zi drift bo'lsa kerak. Sizlar qanday drift zo'r qilish mumkin desanglar, ko'rsatamiz endi. Yakkancha. Meni ismim o'zi turadigan ismim, men Qirg'izistonlikman. Endi o'zbekcha. Bilasizlar, KG. KG meniki. Men Qirg'izistonlikman o'zi aslida. Shunaqa. Bugungi video qisqa qolishi mumkin. Ko'proq like bo'lsa, donat qilishinglar mumkin. Donat ссылка ni yo nomerga qo'yaman. Telefon qilmanglar u nomerlarga, agar qo'ysam, u nomerga qilib o'tirmanglar, baribir olmaymiz. Begona nomer bo'libdi endi. Bularni telefoni, o'zimni telefonim yo'q. Shunga meni ko'rsatay. Aytgancha yana bir narsa chegara qo'yib turib, Omonxon kanaliga obuna bo'ling. Bu meni akam bilan ko'p ko'rsataman. Men 2 yildan beri ko'raman Omonxon akani. Mashina desanglar, Omonxon urdi deb chiqsanglar chiqadi. Obuna bo'ling. Men obunachiman o'zi. Ko'rsatishim mumkin, lekin ko'rsataman. Keyingi videolarda bu xolasam inshaalloh. Shorts hali chiqarmadim. Bilmadim qanaqa shortslar qilish mumkin. Hozir ukam yo'q shunda. Ukam bor. Unda driftlarni ko'rsatdim. Kimga mashina настройка lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. O'rgatamiz, ko'rsatamiz. Kommentlar ko'p bo'lsa, menga manaqa kerak, turib joyida drift qilish kerak desalar, uncha-munchasi bilmaydi qanaqa qilishni. Bu men ham o'rgatmaganman YouTube kanalimda. Endi ertaga mening ham yo bugunmi, kechqurunmi shunaqalarda chiqaraman. Endi asosiysi shunaqalar chiqarib, bu mashina eslab qolinglar, nomerlarni ham ko'rsataman. Xuddi mana shu mashina turadi o'zi o'rniga. Ancha-munchaga sotmayman. Biror 2 millioncha bo'lsa sotaman. Короче, shunaqa gaplar. Unda bo'pti, do'stlar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Keyingi video drift yoki настройка bo'lishi mumkin. Ha, bo'pti.